Ushbu rivoyatda iffatli bo'lish, birovdan keladigan narsadan umid qilib emas, o'zi topgan rizqqa qanoat qilib yashash haqidagi islom ta'limotlarini ko'rib turibmiz. Hakim ibn Hizom roziyallohu anhu mazkur ta'limotlardan bexabar bo'lgan vaqtlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mol so'rab olishni o'zlariga ep ko'rganlar. Ehtimol u kishi mendan boshqalar ham olyapti-ku, men ham olsam nima bo'libdi deb o'ylagandirlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hakim ibn Hizom roziyallohu anhuga 3 martagacha so'ragan narsasini berganlar va 3-chi martadan keyingina islomiy ta'limotlarni bildirib, nabaviy nasihat qilganlar. Nabiy alayhissalotu vassalom mol dunyoni xuddi yangi pishgan totli mevaga o'xshatmoqdalar. Uni hamma tatib ko'rgisi keladi. Bir tatib ko'rgan odam yana va yana yegisi keladi. Kim molni saxiylik ila olsa, uni olishda niyati yaxshi bo'lsa, dunyo uning uchun barakali bo'ladi. Agar qizg'anchiqlik bilan, birovga bermaslik niyati bilan olsa, u yeb to'ymas odamga o'xshaydi.